Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'ladigan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi tilkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma sizlarga juda ham kerakli. Hozir buni o'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Qani videomizni unda boshlaymiz. Xo'sh, programmamizni ochamiz. Programmamizni ochganimizdan so'ng mana tahrir va lug'at belgichalari bor. Ushbu yerda qanday bu programma sizlarga qanday vazifani bajarib beradi, hozir buni o'zlaringiz ko'rasizlar. Masalan, biz birorta bir xo'sh, bu yerga matn tashlab ko'ramiz. Mana matn tashlaganimizdan so'ng buni kiril harfidagi lotinchaga yoki lotin harfidan kirilchaga o'tkazishimiz mumkin. Mana bu yerda hozir kiril harfida yozilgan ushbu maqola mana pastdagi belgichani bosish orqali lotin yoki kirilchaga o'tkazamiz. Hech qanaqa xatolarsiz sizga juda ham ajoyib tarzda xohlagancha so'zni kirildan kirilchadan lotinchaga, lotinchadan kirilchaga o'tkazib beradi. Va mana bu yerdagi copyright tugmasini bosish orqali siz nusxa ko'chirib xohlagan joyingizga qo'yishingiz mumkin yoki yuborishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, juda ham qiziqarli va kerakli programmalardan biri deb o'ylayman ushbu programmani. Ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi tilkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.